Assalomu alaykum, do'stlar. Men sizlarga bugun judayam bir chiroyli video tayinladim. Avvalambor, afg'onistonlik birodaringizning kanaliga xush kelibsiz deyman. Men Shamsullo, Afg'onistonning Balx viloyati Sho'rtepa tumanidan bo'laman va biz hozir ham Afg'onistonning Balx viloyati Sho'rtepa tumanining Omudaryo bo'yida biz do'stlarimiz bilan bir sayohatga kelgan edik Omudaryo bo'yiga. Ha, do'stlar, afg'onistonlik birodaringizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Agarda videomiz sizga yoqsa, videomizga bitta layk va kanalimga obuna bo'lishni unutmang, do'stlar. Qani bo'lmasam, videomizni boshlaymiz, aziz do'stlar. Ha, do'stlar, avvalgi videomda ko'rsatgan edim, mana shu jazira sigirlarni boqiladigan jazira bo'ladi. Avvalgi videomda ko'rsatgan edim. Mana bitta kishini narigi tomondan chaqirdik, u bizlarni hozir u jaziraga olib o'tmoqchi. Mana ko'rayotganingizdek, sekin-sekin qayiqda suzib kelyapti bizlar tomonga. Do'stlarimiz bilan qarab o'tiribmiz. Ana u tarafga o'tmoqchimiz do'stlarimiz bilan qayiqda suzib. Mana ko'rayotganingizdek, odamlar bir nimalar qilyapti, o'sha tomonga bizlar o'tmoqchimiz qayiqda. Oldilariga boramiz, nima ishlar qilyapti. Ha, do'stlar, ko'rayotganingizdek, odamlarning orqa tomonidagi ko'rayotgan joyingiz u O'zbekiston bo'ladi. O'zbekistonning devorlari ko'rinib turibdi ko'rayotganingizdek, do'stlar. Va nihoyat chaqirgan kishimiz ham oldimizga yetib keldi. Mana ko'rayotganingizdek, qirg'aga kelib chiqdi. Minib keyin u tomonga o'tmoqchimiz do'stlarimiz bilan. Ha, do'stlar, ko'rayotganingizdek, va nihoyat qayiqqa ham chiqib oldik. Jazira tomon suzmoqchimiz qayiqda do'stlarimiz bilan. Sekin-sekin qayiqni ham mana suzishni boshladilar. Mana ko'rayotganingizdek, mana ushbu Omudaryo deb ataladigan daryoning bir bo'lagi bo'ladi. Mana ko'rayotganingizdek, bu tomonda daryoning bo'yiga echkilar suv ichgani kelgan ekan. Mana ko'rayotganingizdek, echki. Mana bu tomonda esa daryoning o'rtasida ikki kishi to'xtab turibdi. Bilmayman, baliq ovlayaptilarmi? Ana ko'rayotganingizdek, ikki kishi daryoning o'rtasida. Ha, do'stlar, mana ko'rayotganingizdek, ushbu qayiqni shunday qilib qo'lda suzib o'tmali. Hech qanaqa motor, hech bir narsa yo'q. Faqat qo'lda suzib o'tasiz. Va nihoyat jazira tomon qulaylashdik. Mana ko'rayotganingizdek, Afg'onistonning turkmancha tilida tazak deymiz ushbu otiga. Afg'onistonning o'zbeklari esa tapik deydi. O'zbekistonning o'zbeklari nima deydi o'shaning otiga? Kommentariyada yozinglar. Mana ko'rayotganingizdek, va nihoyat qirg'oqqa ham suzib chiqdik. Ha, do'stlar, videomni ushbu joyda yakunlamoqchiman. Videoni tayyorlashga biroz vaqtim kamlik qildi. Keyingi videomda albatta sizlarga jazirada nima qilganlarimizni bir-bamir ko'rsatib o'taman. Inshaalloh videoni tayinlab sizlarga ko'rsatmoqchiman. Keyingi videomda kutib qolaman. Xayr, sog' bo'linglar, do'stlar. Вариант.